Gostinitsamizni basseyni. Gostinitsamiz o'zini ko'rinishi. Bu yerda bar bor yana ko'chada tashqarida. Shu сок avtomat, choy avtomat, кулер bor. И bu yoqda Pepsi, Mepsi, сок, pok. И soat 4larda mana bu yerda anaqa pishiradi, pide pishiradi. Bir kun pide pishiradi, bir kun pechenyelar tarqatishadi. Soat 4:30da где-то полдник bo'ladi shunda. И shundan oldida tunnel bor. Mana tunnel. Bir 20 metrlik. Shunda tunneldan chiqqanda mana ko'rsanglar bo'ladi. Gostinitsani plaji bor. Лежак lar qilib qo'ygan. Mana dengiz. Pirs. Qumli plyaj. Mashinalardan o'tib ketsalarda tunnelni tagidan shundoq o'tib ketsanglar ham безопасный, ham tez, ham qulay. Bas. Keladigan joylar. Kelinglar.